Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishingizga qarshi olamiz. Xitoy hukumati atalmış qonunni umumlashtirish nomida Uyg'urlarning urf-odatlarini o'zgartmoqda. Xitoy hukumati Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi Uyg'urlarga bag'ishlangan yig'indan qattiq bayram bo'lmoqda. Erdo'g'an dunyo 5-cho'ng shuarini takrorladi. Amerika Aramco neft shirkati qilingan hujum sababli Eronga yangi embargo yurgizmoqchi. Tövəndəki ixtilaf xəbərlərimizdən təfsili məzmunlarda bolsun. Erkin Asiya Radiosu xəbərdə Şərq Türkistandakı siyasi bastırışqa mas qədəmdə icra boluyotqan Uyğurlarning urf-odatlarini o'zgartirish harakati yaqindan buyon barğan sari yuqori pallaga chiqayotganligi ma'lum bo'lmoqda. Tangritog to'rining 24-sentyabrdagi xabarda buningdan keyin bu harakatning sotsialistik qonun bilimlarini umumlashtirish nomida ijro qilinganligi aytildi. Xabarda aytilishicha, qonun mutaxassislari, qonun fidoyilari, qonun xizmatchilari nomidagi turkumlagan atalmış qonunni umumlashtirish o'maklari o'tgan yillardan buyon asos qatlamga tushib, turli leksiyalar va sahna nomerlari orqali atalmış er-ayollarning barobarligini ishga oshirish, qaloq odatlarni o'zgartirish qatorliq sohalar bo'yicha xizmatlarni qanot yaydirgan bo'lib, buningdan keyin davomli kengaytiriladi ekan. Bu vaqtdagi munosabatga ahvollar ijtimoiy taratqulardan tarqalgan bo'lib, Xitoy doiralarining tashkillashi bilan Uyg'ur erlarining ayollarning putini yuyishi, erlarning ayollarini habash qilib yugurishda musobaqa qilishi degandek bir qator faoliyatlar o'tirg'i chiqqan. Shu chaqlarda muhojiratga Uyg'urlar buni Xitoy xos chakinlikning Uyg'urlarga tengilishi deb keskin tanqidlagan. Navbatda Xitoy hukumatining atalmış qaloq odatlarni o'zgartirish harakatini sotsialistik qonun bilimlarini umumlashtirish nomida ijro qilmoqchi bo'lishi, shuningdek buning atalmış Kompartiyaning yangi davrdagi Xinjiangni idora qilish strategiyasi, millatlar ittifoqligi, ijtimoiy muqimlik va uzoq mezgillik amillik deganlar bilan zich birlashtirilishi. Bu qatim harakatda Uyg'urlarning ma'naviy turmushida asrlardan buyon mavjud bo'lib kelgan urf-odatlarning atalmış qaloqlikning nishoni bo'ladiganligidan bishorat bermoqda ekan. Amerikadagi Uyg'ur madaniyat tadqiqotchisi doktor Qahar Barat bu vaqtda fikr qilib, Xitoy hukumati Uyg'urlarning moddiy va madaniyat sohasini xitoychalashtirish bilan bo'ldi qilmasdan, yana ularning butkul ma'naviy dunyosini o'zgartirish ko'yida bo'lmoqda dedi. Amerika hukumatining sohibxonligida 24-sentyabr kuni Birlashgan Davlatlar Tashkilotida Uyg'ur jamiyati duch kelayotgan ijtimoiy fojialar haqida bir qatimliq muhokama yig'ini ochilish arafasida Xitoy hukumati mazkur yig'inni amaldan qoldirish uchun ko'plab harakat qilib, Xitoy Tashqi ishlar ministrligi Amerika hukumatini bu masalada ayblagan. Xitoy hukumatining bayonotchisi Geng Shuang bu vaqtda so'z qilib, Amerika hukumati bizning terrorlik qarshi harakatlarimizning mo'l natijaga erishganligini ko'rmasga selyapti. Ularning Birlashgan Davlatlar Tashkilotida Xinjiang masalasini muhokama qilishi bizning ichki ishlarimizga aralashganlik degan. Xitoy hukumati Amerikaning bu qatim yig'inni darhol bekor qilishini talab qilgan. Ammo yig'in aslidagi plan bo'yicha o'z vaqtida ochilgan hamda naq maydondan jonliq shaklda tarqitilgan. Türkiye Cumhuriyeti Reisi Recep Tayyip Erdoğan Amerika'nın New York şehrida Birleşken Devletler Teşkilatı umumiy kengashiga xitob qilib, dunyoning yer shari xarakterlik adolatsizlikka duch kelganligini, buning kuch kurashlarga sabab bo'lganligini bildirib, dunyodagi soni oz bo'lgan talayliklar robotlarni talash-tarish qilayotganda 1 milliarddan ortiq kishining ocharchilik ichida yashashining to'limi ichinishligini, dunyoning bir tarafidagilar ashamachilik ichida yashayotganda, yana bir tarafida ocharchilikning yamirishini qabul qilib bo'lmaydiganligini, dunyoning 5-cho'ngligini, ingmizli va qoida prinsiplarimizni o'zgartirish vaqtining oldi-burun yetib kelganligini ta'kidlab, yadro qurollarining har qatimliq krizisda ko'zir qilib ishlatilishidan bearamlik his qilganligini eskartib, yadro kuch yo hammaga cheklanishi, yo hammaga erkin bo'lish kerakligini, Suriya krizisiga va musofirlar to'lqiniga hal qilish chorasi tepish, irqiy ayrimchilik, islomga uyushmanlik qilish va xalqaro terrorlikqa qarshi turish, mustaqil Falastin davlatining qurilish kerakligi, Sharqiy Oq dengiz masalasidagi adolatsizlik, Kashmirliklarning qo'rshovdan qutqizilib, kelajagining kafolat ostiga elinishi qatorliq nurg'un temalarda o'z qarashlarini bayon qilib, Yangi Zelandiyada musulmonlarni nishon qilgan hujum yuz bergan 15-mart kunini islom dushmanligiga qarshi hamkorlik kuni deb e'lon qilinishga taklif berib, hamma uchun tinchlik, hamma uchun erkinlik, hamma uchun farovonlik, hamma uchun adolat, hamma uchun xotirjamlik va bexatar kelajak kerak deb so'zini oxirlashtirdi. Sentyabr kuni Amerika prezidenti Trump Oqsaroyda muxbirlarga davlatining Eron Markaziy bankasiga embargo yurgizadiganligini e'lon qilgan. Amerikaning bu qarori bo'lsa, oldin hafta Eronning Yamandagi yalan askarlari Saudiya Arabistonining Aramco shirkatiga hujum qilganlik sababidan bo'lib, Amerika dollari bilan tijorat olib boradigan dunyo neft tijoratiga ta'sir yetkazganligi ekan. Amerika xazina ministri Steven Mnuchin bu to'g'risida Eronning Markaziy bankasi bo'lsa, Eronning eng oxirgi iqtisodiy manbasidir degan. 23-sentyabr kuni Yaponiyaning Nikki xabar agentligi tarqalgan xabarlarga asoslanganda, Saudiya Arabistonining milliy neft shirkati Aramco Yaponiyaning neft ayirish shirkatiga Saudiya Arabistondan Yaponiyaga avatadigan xom neftda o'zgarish bo'ladiganlik ehtimoli borligini xabar qilgan. Aramco shirkati oktyabr oyidan boshlab Yaponiyaga ta'minlaydigan neftning darajasini yenikdan eg'ir o'zgartgan bo'lib, konkret sababini oshkorlamagan. Xabarlarimizni ko'ringlar, rahmat. Ko'rishgacha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.